Jamshid, obdastada suvni tayyorlab qo'y. Ilohi omin. Shu yerda duoga qo'l ochganlarni hammasini ishi Ey yurishdi. Domla, siz nima hammani duo qilyapsiz? Bu ma'rakani kim o'tkazyapti? Men o'tkazyapman. Mani duo qiling faqat. Faqat Karimjonni ishlari yurishib ketsin. Faqat Karimjon boy bo'lsin. Faqat men boy bo'lay. Omin. Kelinglar aka, nechta odam chiqasizlar? Shu ikki kishi. Bobur aka, menda pul yo'q-ku. Pul yo'qmi? Yo'q. Unda bir kishilik beravering. Keyingi safar o'zing bilan pulov yurda. Mazza qara. Karim, sigareting yo'qmi? Yo'q, sigaretim yo'q. Sanda yo'qmi? Manam chekkim kelyapti, yo'q-da. Hozir kelaman. E, nima bo'ldi, sigaret topilmadimi? Yo'q-da, bo'lsa zo'r bo'lardi. E, yomon chekisi kelyapti odamda. Shashlik shirinmikan? Ha, dada, shirin ekan. Faqat o'zing olib keldingmi og'zingga chay? Ha, nima, sizlarga ham olib kelaymi? O'zimni qornim och qolgandi-da. Karimjon, kiyinishga kelganingni bir og'iz aytmabsan, a? Qachongacha egoistlik qilasan? Bo'pti, asabiylashma. Qanchaga olding kiyimlaring, Karimjon? Va qanchaga olding? Bir og'iz ayt o'rtoqlaringga, qanchaga olding? Akalar, Karimjon akam Brent Ross do'konimizdan jinslarini 99 mingga, oyoq kiyimlarini ham 99 mingga, ветровка ni esa 109 mingga oldi. Kentavr bashara, nima aytyapsan? Nima aytyapsan? Man egoistman, man hech kimga aytmayman, man o'zim bo'lay deyman. Kentavr eshak. Sen kızım ben fena. Sarışın dedi ben çok fena.